Hell yeah, obunachilar, sizlar bilan Mr. Azik. Bugungi videoyimizda, короче, shundan bosamizda yangi мир ni bosamiz, yana bitta bosamizda shundan kreativ o'tkazib shundan pastga tushamizda va boyadagi modlar bilan og'zimiz ochib bo'ladi. Короче, shundan yoqamiz hammasini. Hammasini yoqib chiqib pastdagi uchta ham qolib ketmasin. Bular qolib ketsa unga qiziqarli bo'lmaydi. Mana uni infinite qilib olaylik-da. Create bosaylik, infinite flat qilib olaylik. Короче, bu videodan maqsad nima? Mana tepadagi yashillarga e'tibor bermaysizlar. Mana shu resurs pack qo'shganimdan keyin aşağı chiqadigan bo'lgan. Ammo lekin foydasi tegyapti. Серьезно. Qoyilami? What the? Yo, what the fuck? Ya, nimaga bunday turibsizlar degan. Короче, bitta narsada turuvdim oz. Bo'ldi 5 minut. Ha, bo'ldi, men qaytdim. Короче, bu moddan maqsad mana qaranglar, shuni bosamiz, mana tuxum ustiga bossak, bizda mana shuncha TNT chiqib keladi. Baydan bitta mana зажигалка ni olamiz. Mana yerda bittalab. Bu TNT emas. Mana shuni olaylik, oxirgi ana ikkitasini olib qo'yamiz. Ular zo'rda. Qaranglar. Ko'ryapsizlarmi? Просто bombalar qizig'i bolalar. Anavi qilsa ham bo'ladi. O'yinni qotirib qo'yadigan ba'zilari. Hozir o'yinni qotiradiganlar chiqmayaptimi? Ini chiqadi. Ana DN degani. Ya xullas ko'ringlar-da. What the? Nima bu? Eng menga eng yoqqani mana shu bo'ldi, qaranglar bolalar. O'zidan aura tarqatib turib ko'ryapsizlarmi? What the? What the fuck, man? Hozir endi mana buni ko'rib ko'raylikchi. Hech mana shuni portlatib ko'rmadim, bitta mana uni portlatib ko'rdim. Slow svetdimi? Bitta auradan jigar. Давай jigar. O gap jigar. What the fuck? What the fuck? Storam yaxshi ekanmi? Qaranglar. Faqat tez portlaganda. Mana jigarlar, sizlar mana uni qaranglar-da. Ishonaringlar, maza qilib yuborasizlar mana shunisiga. Qoch tepaga endi. Qaranglar jigarlar. O'yinimiz qotib qoldi. Mana buni qaranglar jigarlar ochgan joyini teshik. Agar mana shu teshikni haqiqiy olamda qilib qo'ysa, oho! Mana qarang jigar. Bu haligi oddiy TNTni 2xlik. Endi jigarim, jigarlar, hozir ko'rasizlar. Hozir yomoni ikkita yomonidan qoldi demayman-u, to'g'ri bittasi zo'r, bittasi sal yaxshiroq. Mana yaxshirog'i. Mana endi bu jigarlar qaranglar. O'yinda qotish bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yaman. Qochmaydi yaxshisi. Da o'yinimiz qotib qolmasa bo'ldi hozir. Qotmasligiga umid qilyapman. Qotmasligiga umid qilyapman deyotgan o'yinimiz qotib qoldi. What the fuck? O'zi ham yomon o'yin qotyapti-da bolalar. Hazillashmayapman. Mana kontrolni qo'yib yuborganman, mana bosilgan turibdi. What the fuck? O'yinni qotishini ko'ryapsizlarmi jigarlar? O'zi tepaga ham tushmayapti. What the fuck? Ha do'stlar, bu qanaqa TNT deb o'ylasangiz ishonaveringlar, bu вообще what the fuck? Nima bu? Ha nima deyapti? Ha bu TNT вообще xavfli TNT. Buni ko'rib qolib haligi telefon mod o'ynab turganinglarda qo'shib o'ynashni maslahat bermayman, бля. I Minecraft sekin manga narsa beryapti-yu. Mana qaranglar, jigarlar. Qilgan joyini qaranglar, mana kattaligini qaranglar. Maninikidan to'rtta keladida, jigarlar qaranglar-da. Ozcha teparoqqa chiqaydi. Mana bemalol to'rtta keladida jigarlar, ko'ryapsizlarmi? Пиздец, просто voy dod. Agar mana shu mod bilan o'ynasangizmi, jigar ketadi-yu. Ishonavering, yomon ketadi-da. Короче, man keyin mana Creeper modini ham qo'shganman. Mana qaranglar. Mana oddiy Creeper, mana paqillashini ko'ringlar mana. Ko'ryapsizlar-a? Endi man voy usi-pusi. Qani? Bir xil-da. Boyagilar sal katta. Qayerqa qochyapsan? Mana ko'ryapsizlarmi jigarlar? Bitta savolda mana shu qiz tushib turadi. Tushunchi jigarim pastga. Jigar 5 minutda tushasiz. 5 minutlik ishim bor. Nasha tushib turing. Mana buni ham oling, buni ham oling, buni ham shuni tushib turinglar, iltimos. 6 sekund, 6 sekund, 6 sekund, 6 sekund, 6 sekund. Sizlar ham qo'rqasizlarmi? Mana bu qaranglar. What the fuck, man? Qochishini qaranglar, mana bular qochishini. Qani bittasini portlatdi. Yo'q, kallasi tushdimi? Yo'q, kallani o'rniga TNT tushdi, gunpowder tushdi, TNT tushdi. Loy tushdi. Bo'ldi. Ey jigarlar, qaranglar. Qaranglar, mana. Qarab turinglar, cho'tkina qilamiz. Bitta joyda turibdi-yu. Yo, to'xta, ichi to'ldiraylik. To'g'ri, hammasi yurib ketib qoldi. Hozir yomondan qilamiz jigarlar. Ichi to'ldirib olaylik edi. Ha, chatga e'tibor bermanglar. O'zimga ham yoqmayapti shu chat. Shuni yo'qib tashlagin deyapman. Nima keragi bor ko'rinib. O'z ko'zidaman jigarlar, qaranglar. Yo, bana bismillah, qoch! Qochmagan nomard! Qoch! Endi mana mushuqlar gali. What the fuck? Ular qochishini qaranglar, voy dod, voy dod. Shuni ko'rib maza qilib boraman. Qaranglar, bir jigarlar shuni qo'yamiz-da. Bitta bosamiz-da, ketamiz maydan. Bam. Yo darajani, yomon yerdagi narsalarni otishni. Ha, keyin anu bitta nima deyapti? Ha, keyin anu bitta dedim-ku. Короче, qochishini ko'rdinglarmi jigar Creeperlarni? Agar hozir oddiysida qo'yib ko'rsiz. To'xta. Shu oddiylar nima qiladi? Shuni oddiylar bilan bir xilda. O'ylani kulib turgan nimaga deb bor. Haligi videoni sizlar ham ko'rganmisizlar, kulib turgan Creeper bo'ladi-yu. Qaranglar jigarlar, jigarlar qaranglar. Jigarlar hammasi yaxshimi? Muammo yo'qmi? Ha, yaxshi, muammo yo'q. Bobo bo'lsa aytardik-ku. Ne jigarlar qaranglar, bitta sizlarga zo'r narsa tashlab beraymi? Ishonaveringlar, bunaqa narsani ko'rmagansizlar. Ha, davay. Tasha, davay, bo'l tezlash. Qo'rqmaysizlarmi ish qilib? Nimasidan qo'rqishimiz kerak biz bularni? Ye, luboyiga javob. Dragondan tashqari. Ha, bo'ldi-da jigarlar, qarab turinglar. Yo, bismillah. Yo. Voy, aka, iltimos, birovak, iltimos qilib so'rayapman sizdan, mana mishiqlaringizni oling, iltimos aka. Iltimos qilib so'rayapman sizdan, okajonim. Endi nima desangiz qilaman. Aka, uy qurib berami? Qo'li yo'q yoki tomi yo'q uymi? Ha? Yo, akam, nima desangiz qilaman, iltimos, mana mishiqlaringizni oling. Bu saralay dars bo'ladi va bitta ikkita podarkam bor, maylimi? O'shalarni shuni berib olsam. Qoch! Yo, what the fuck? What? Mana ko'ryapsizlar jigarlar, mana ketdi bular. Yo'q bo'ldi. O'zi. Davay. Yugurish yuringlar, a. Boringlar, yugurish yuringlar. Voy, okajonim, iltimos, mana shuni oling mani oldimda. Man qo'rqaman-u bularni. Voydod, voydod. Akam, oling, aka. Aka, ko't bo'lmang. Voydod, aka, ko't bo'lmang, iltimos, mana shularni oling. San mani orqamdan kelib narsa qilganingda man indamaganmanmi sanga? Ha? Orqadan kelib ko't tishini yoqtir, orqadan kelib turib o'zlari narsa qilishyapti, keyinchalik katta gapirib qo'yib, orqadan kelib player o'yinchini o'ldirishyapti, keyin katta gapirib qo'yishadi. Voydod, aka, oling, iltimos, qaytib sizni oldingizga yaqinlashmayman, okajonim, iltimos. Iltimos, oling. Bir tishga bo'pti, qara. Sanga osson olib ketaman, qara, короче, mana uni qo'yaman, mana, qara. Mana u sanga. Bu ham sanga. Bunga bu. Jigarim, mana sizga. Yo, what the fuck? What the fuck? Mayli, qaranglar. Haligi qo'shiq qo'yib yuradi, mishiq qo'yadigan, o i a i u deydi-ku, voy bilan shuni qo'yib qo'ysa ketadi-yu. Ikki kishida qo'yib qo'y, shu mishiq ikidan. Jigarim maza qilyapsizlar. To'g'rimi jigarlar? Voy, okajon, iltimos, oling, sizdan boyadan beri so'rayaptim, ololmay oling, akam, iltimos. O'p desangiz ham o'p yuboraman, akam, iltimos, faqat mana shu mishiqlaringizni oling. Voy dod, qoch, qochmagan nomard, qochgan mard. Бля, mana kimdir chalib yuboradi, boyadan beri yotyapman, бля. Bo'ldi ham, qo'shib aylanib ketdi, kimdir chiqarib yuboradi, mana mayda. Boshlarim aylanib ketdi, qutqaringlar, voy dod. Bo'pti, короче, sizlarga omad. Mana hozir sizlarga bir ikkita sovg'am bor. Hozir jigar, mana bir ikkita sovg'am bor. Bo'pti jigarlar, gaplashamiz. Xizmatlar bo'lsa chaqiramiz. Pashula hasanlar chaqirmaymiz, chaqirmaymiz, pashula o'zingga voy. Nima? Yessan haromlar. Yaxshilikka yomonlikmi hali? Hozir-da. Hozir-da, hozir. Unda san mana oppa. Bitta yaxshi gaplashib olamiz. Yaxshi yotib turinglar. Men bilan o'ynash shunaqa bo'ladi. Xullas do'stlar, o'zinglar videoni ko'rdinglar. Iltimos, videoni ko'rayotgan turgan bo'lsanglar, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Bu meni rivojlanishim uchun eng katta ham motivatsiya, ham boshqasida. Jigarlar, iltimos. Iltimos qilib so'rayman, mana shu o'lgan zombi uchun like bosinglar, iltimos. Hamda narsalar uchun ham. Nima edi? Creeperlar uchun ham do'stlar, uzr, o'rtadan u sal ana sassiq vachchalar so'kinmadi. So'kiyapti. O'shaning uchun uzr so'rayman sizlardan. Lekin video sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Hammaga xayr.